Ular mamlakati Amerikaga ketishni orzu qilib yurganlar. 8000, 10000 dollar, 35000 dollargacha pul jo'natamanmi deb orzu qilib yurgan birodarlarimiz ko'rdingiz. Green kartta to'ldiryapmiz. Tak, oilaviylarga oddiy pul o'rtoqlar, bo'ydoqlarga oddiy pul chiroyli qilib to'lovni qilib qo'ysizlar, chotki qilib ro'yxatdan o'tkazib qo'yapmiz. Qo'lingizga list beraman, ichida kod bo'ladi. Kod orqali siz o'zingizni yutgan yutmaganingizni tekshirib olasiz. Shunaqa ekan o'rtoqlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilmanglar, faqat Telegram, WhatsAppdan yozinglar akalar, xudo xolasa chiroyli qilib sizlarni rozi qilib, green kartani to'ldirib beraman. Javobini ham o'zim tekshirib olaman. Yuraver. Hurmat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar, shoshiling. Hey akalar, nima gaplar? Mana sizlarga Anjon mashina bozorida tiqilib yotgan matizlarni hozir ko'rsataman. Ruxsat bergan olamiz, ruxsat yo'g'ini akalar ketaveramiz. Yengil-yengil kelaverasizlar. Bozorda narxlar qanaqa ekan, bozor qanaqa bo'lyapti deganlarga 100% garantiya, bozor kasot akalar. Hech kim mashina olmayapti, mashinalar qimmat, baraka mana ko'p bo'lgani yo'q. Baraka hech qanaqa bo'lgani yo'q o'rtoqlar. Shuning uchun naqd pullar kelsa kelaverasizlar. Terib, chertib-chertib olaverasizlar. Bizda birinchisi mana o'zimiz akalardan. Yili nechida ekan? 2006 MX. 2006 MX. Kraska qanaqa? Kraska tomdan pasi. Kaltagi chaka oldi orqa. Orqadan ko'rsatdi. Javob aka. Ichiga o'tmagan, kuzovshik, muzovshiklar tekshirib olaveradi. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, gidravlika, antipress, motor, gazi bor. Gazi qolmayapti-ku, qani yetib olasiz suvga. Benzin yuradim? Benzinga yuradi. Do'stlar, gazlari bor. Aka, probegi qancha edi? Probegi? Motor, xadavoy, korobkalar yaxshimi? Luks salon, linonun polik, hamma yo'q zo'r o'rtoqlar, magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog, plex, mlex, hamma yo'q cho'tki. Xudo xolasi ekan bexijolat deyam. Mana. Eshiklarni ham ko'rsak chiroyli qilib, mana edi. Did bilan malojojni qilib qo'ygan o'rtoqlar. Bo'laveradi. 404000 yurgan, dokumentiga javob, yurishtirishlar bexijolat. Bunda avtomashina do'stlar, mana orqa tomonlari, chiqib tushish joylari, ichki salon, patolog. Hujjat bor aka, o'tadigan. Nima desagan? Gaz hujjatini so'rayapti, o'tadigan gaz hujjati. Bo'laveradi aka, qani bir ko'ringlar orqa tomonlarini. Mana vatandoshlar, orqa tomon temir makan bu? Ha, temir, temir. Temir metan. Namanganda bitta skoshni mashina qilib kraska qilib qo'ygan ekanda akalar, mana holatlari. Gaz balon biz bilmaymiz, ato o'tadiganda. Yilimi? Ko'rib beramiz. Yili, yili, yili topolmadim xullas. Narx qancha mashinaning? Narx 3600 deb beramiz. Variantga berasizmi? Beramiz. Barterich aka. Hamma yo'q bo'ladi. Variantga necha puli borga? Yarim puli borga. Yarim puli borga necha puli? Yarim puli 1000 dollarmi? Kelishamiz. Maslahat qilamiz aka. Nomerni ayting. 77 li. 777. 377. 77 topgan. Xullas do'stlar, 3600 kam bor, naqdga 1000 dollar puli bo'lsa, variant maslahat qilamiz, deyapti. Telefon qilasizlar, mashinaga garantiya ukam, deyapti, aloqaga chiqinglar. Akam, bozoringiz bersin. 2010 ikkita detalli kraska ichiga o'tmagan lyuks konditsioner. Motor hadovlari zo'r. Besta? Ha, best. Bo'l, akam, bo'l. Do'stlar, xullas, best. Eshitdinglar ma'lumotlarni, gidravlika, konditsioner makam uni? Ishlaydimi? Ishlaydi. Motor rasxodchi. Motor zo'r. Hadovlarichi? Hadovi. Hadovlari ham yaxshi. Kraskani ayting. Ahmadjon kanalimi? Ha, aka, o'zi. Qandaysiz bu? Charchasar yo'q, bo'lyapti, nima gapir? Men ko'rib turardim-da. Yashang, boringizga shukr. O'zingizmisiz? Muxlislar. Aka, kraskasini qanaqa dedingizmi? Kraskasi mash eshik bilan kaput mashinada bor. Suvagi o'tib. Boy aka, orqani tortib qo'ying, bir ko'rib qo'yinglar. Raz orqa tomonga o'tib biz o'rtoqlar, mana orqa tomondan ko'rinishlari. Matiz so'ragan bratlarimizga. Matizlar ham ancha o'ziga kelib qoldi akalar. Mana do'stlar, temir metan gaz balon, tomon ko'rinish choklari, holati, ko'rinishi, qozonlari akalar, ko'ryapsizlar. Yaxshi. Probegi qancha edi aka? 350000 yurgan shuni pastlatib qo'ying. Magnitofon akalar, torpeda, sidinani ko'ryapsizlar. Yangisi. Eshiklarimiz mana do'stlar, holati. Mana. Ma'lum bo'ldi, hujjatlarni qarang. Narx qancha akam?
Bunu beş bildiğini yani yengi de okulu da. Yengi de akı. Dur yarımda öt veremiz değil. İki mi on? Biz. Kağıt aki yok. Mahmut John'da abun aşağı gerdan oku biraz. O gemi çöt ki kılı. Ne yapıyor hocam? Dördü pasta biraz mı? Kelişemiz yani. Variant ne madde koyuyor? Variant ki. Bir aramız. Tur ay geçe. Tur ay geçe. Ancak hangi de hep böyle. Böldü bu. Bu okullardan hem rast ediliyorum oluyor. Ne şul pulu var ya ki variant ki? Kelişemiz bir yarım iki mi pulu? İki mi inilik? Andijon viloyati teritoriyası olsun iltimosa gidiyordu. O çetten kılıç olarak ortalar. İki mi bir yarım mi pulu olsa. Bir hıcalat telefonu olsun variant ki diyor. Bozor nakdga kıldı mı aka? El bozor, el bozor. Nömeriniz hozirga 377. Do'stlar, hozirga bundan oldingi nomerga telefon qilsanglar, o'sha 377 ga ikkalasini ham beradi. Xohlang buni olasiz, xohlang akalar narigisini. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Rostov ukam, ekonomichnisidan bir ko'rsatadiganlarga mana 2010. Kaltagich ogam? Butun. Butun, kraskachi? Yo'q. Ye? Yo'qmi kraska? Javobni ish qiling. Chiqib bo'lsa-chi? Pul o'tiramiz. Nech pul? 1000 dollarmi? Ha. Bo'ldi. Lavz-lavz o'rtoqlar. Kraskasi yo'q, butun mashina. Balonlar lekin o'rtoqlar kelib qopti. Sraz almashtirasizlar. Qancha yurgan? 140 ming yurgan. Aytib o'tganimdek, bu bez gidravlika, chista prosto o'rtoqlar, ana holati. Oldi orqa pistolet, mistolet ko'raverasizlar. Motorda rasxod bormi? Hozirroq bor. Hozirroq bor. Hadavoy chaka. Hadavoy, hadavoy. Hadavoy zo'r. Mana do'stlar, ko'rinishlari ichki salon hadavoylari zo'r. Bu tomon barkojni holat patlovar. Ha bu tomondan mana stoy qaradim. Mana bo'lmasa o'rib kessinib qo'yaman. Qasma qasga. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar ichki salon holatlari. Aka shuni 800 qilsak bo'lmaydimi? Bo'laveradi. 500 gachi. Ha mayli. Ye, hazlashmay, 500 ga ham beraverasan. 500 dollarga akalar variantga topib qo'ydim mana sizlarga. Sensatsiya. Rekord bugungi bir 40 tacha mashinani syomka qildim. Eng arzon variant o'rtoq 500 dollarga berib yuboraman deya. Territoriyasini ayting. Andijon viloyati. Andijon viloyati. Namangan, Farg'onachi. Bunga bo'lmaydi. Andijon viloyati tumanlar aro o'rtoqlar Liboy o'zlari nomida hamyonga job. Aka orqani bir ko'rib qo'yaylik. Brat, kaltoyizdan. Bitta ko'raylik endi orqani. Ras 500 dollar ham bu bo'ldi-su pulda endi odamlar. Ras pul olganimizdan keyin ko'rib qo'yamiz aka. Mana orqa tomonlari ko'rinish aka. Qozonlari. Aha. Gazini olib tashladingizmi aka? Olib oldim, qo'yib beraman. Sotib yubordingizmi olib? To'g'risini ayting. Kelishamiz qo'yib. Turibdi, lekin o'rtoqman, ustanovkalari hammasi joy-joyida. Kelishsak ham qo'yib beramiz demoqda. Bitta qoldi, 20 ming so'm bo'lsa ketaman. Narxga necha pul deyapsiz? 7,5 ming, o'g'lim mana, reklama. Yo'q, bu mashinalar. Bo'ldi mana, kelaverasiz avoz aka. Manaqa kichkintoylarga manaqalar ham. Necha pul bu? 3tasi 20 ming. Yo'q, 2tasi-chi? Men 3 ming olib. Nech pulga berasiz? Yo'q, uchov olmayman. Yo'q, eshitdilar, ukang yuborib keladi. Olma, 19. Nech pulga? Yo'q, 19 ga olmayman. Ikkitasiga 10 ming beraman. Yo'q, unday. Mashinaga ketdi. Uchovga olaman. 20 ming olaman. Uchovga 15 ming beraman. 18 yer, 18 yer, bola. Hayyo, olmayman men. Yo'q, hozir aka syomka qilyapti. Bu yaxshi reklama. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Men bo'lib topib ko'ring. Aka, naqd nech pul? 4 ming kami bor. 4 ming kami bor. Aka, telefon nomeringiz. Telefon nomeringiz? Yo, anaki olmayman. Telefon nomeringiz? 93. 994. 994. 2317. 2317. Bozor nech pul qildi? 3400 gacha qildi naqd. 3400 naqdni ko'rdi akalar, o'tib ketay endi. 3400 naqdga bermaydi agar 500 dollarga Andijon territoriyasiga mana sizlarga vafshi dahshatidan akalar. Dahshat varianti nazarda tutyapman. Uje odamlar to'planib oldi. Ukam, men olaman, men olaman. Voy dod. Ana xolos deb akalar telefon qilaverasizlar hozirgi nomerga. 500 dollarga talamash bo'lyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Nechta yil akam? 2010. Kraskachi. Kraska qo'yildi sarob. Kaltagi yo'qmi? Ariq-pariq, stalva putalbalar bo'lmaganmi? Yo'q. Motor kecha bo'ldi. Motor kecha bo'ldi akalar. Yurgani qancha? 269 ming yurgan radnoy rangi o'rtoqlar, mana bunaqangi bardoviy svetda gidravlika, antispress, akkumulyator, xullas mana ko'rinishi. Hadavoylar yaxshi. Gidravlikasi bor ekan o'rtoqlar. Hozir paletni yoqib olmasam, hamma telefon qilib yotibdi o'rtoqlar. Xo'p, xullas davom etamiz. Dokument qanaqa aka? Dokument o'zimizda. Qayerdagi mashina? Zelnaya mosti mashinasi. Dokumentlar o'zlarining nomida. Bu holatlar ichki salon patologlarining ko'rinishi, stoykalarning holati. Orqani ochib qo'ying akam. Mana akamiz mana bunaqa narsalarni ham olib qo'y. Necha pulga olasizmi o'kalasini? 10 mingga oldim. 10 mingga hozir men so'rasam bermadi o'zicha. Mayli. Do'stlar, temir metan 65 talik ichki salonlar mana sizlarga choklari,
holati bu tomon agar qozonlarni ko'ryapsizlar salonlari. Xo'p. Mana akalar, mabodo kanalimizni topolmasanglar, shunday poyezdga kirasizlar, Mahmudjonni terasizlar o'tib. Mahmud Production. Mahmudjon aka, mana. Birinchi do'sha chiqib kelyapti, Mahmudjon mashina bozor. Ko'ryapsizlar aka? Bosamiz. Mana. Razmat chiqdi o'zing. Bu tomonda mana akalar podpiskani bosasizlar, fset bosib qo'yasizlar, bo'l. Like'ni bosib, oyoqda osmonda qilib ko'rib yotaverasiz aka. Ana, buni narxi necha pul? 3600 dan o'tib beraman. 3600 kami bor. 25 ta naqd desa aka. Bo'lmaydimi? Variantchi variant. Yo'q, naqd. 500 dollarga berib yuboryapti aka, bermaysan. Faqat naqdga bozor necha pul qilding? 2900 ga berdim. Nomerni ayting. 93-li. Aha. 631. Aha. 2600. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin 631 2626 aka, telefon qilaverasiz. Mana endi keyingisi qoramoy, qora bayir deganidan. Hozir akam bor. Yili necha bu aka? 2009. 2009 qop qorasidan bestmi bu? Tanirovkalar qilib qo'ygan o'rtoqlar best so'ragan birodarlardan. Mana gazlari bor. Gidravlikasi, antipressi, xullas mashinani ko'rinishi. Bu tomondan vatandoshlar, mana sizlarga holati. 13 yumshoq balon ko'ringlar. Kraska qanaqa? Kraskasi qora. Yo'q, ko'ryapman aka. Qoraligini. Kaltagi ariq pariqqa dumalab, stalbalar bilan o'pishmaganmi? Javobi? Ha, sujet bo'lgan o'rtoqlar usta. Gazi bor. Kraska tegmagan. Pistolet bu tomondan holat ko'rinishi. Yopinchi bitta ko'raylikchi. Bo'ldi, aka. Yurgani qancha dedingiz buni? 500 ming yurgan. Bo'ldi. Va do'stlar, balonini ko'rsatdim, salonlari ko'rinadi. Kojanichi holli, nonon polik, eshiklarimiz aka, chiqib tushish joylari, plex, ichki salonlarimiz mana do'stlar, patologlarning xonasi, bu tomondan magnitofon, bar kojanichi, hamda avtomashinaning ichki salonlari mana. Ko'rib bahosini berasizlar do'stlar. Xolaslar yaxshi. Temir metan gaz balon qozonlari do'stlar, o'ng tomondan mana sizlarga chokladi. Mashinalar ham toza, kaltagi yo'q, orqa og'dilar butun. Narxini kelishtirib necha pul deyapsiz? 2009, narxi 4000 jich ekanmi bu? 4000 kammi? Jichipcha 7000 qolsa, bank ham qilib beraveramiz. Variantga berasizmi? Adovoy motori zo'r. Variantga berasizmi? Bankdan pul olamiz, o'zi variant qilib olaveramiz. Necha pul bo'lsa bankdan olamiz? 2000, 1800 pul olsa. Bozor necha pulga bermadi aka? 36,5 ga. 36 qildimi bozor? 36,5. Nomeringizni ayting. 93-li 213-08-30. Bo'laveradi aka, bozoringizda. 90-li 256. Aha. 75-77. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bo'lsin. Ah, mana bu yerda baraka bo'lyapti. Ye, aka, assalomu alaykum. Charchansin. O'zingiz bilyaptimi? Boy aka, charchamayapsizmi? Nima gap bo'lgan? Bezgan. Osha tamiz xizmatda. Chaqir o'tsingiz. Et bering, bering endi minarmonga. Bardovi tanrovlarni qilib qo'ygan o'rtog'ida. Sizlarga mana baraka bo'lyapti. Voy. Mana akalar. Yelena kelgan ovoz so'raymiz. Voy, charchamayapsizlarmi? Nech pul qilyan? Aka? Yilichi. 2006, 2600 qilyaptimi? Yaxshimisiz? 18000. Bo'lgan ekan. Ha, 18000. Toza. Toza. Jiche petnos bor, tan. Toza o'rtoqlar petnosi bor. 3600, 2006 ni qilishyapti deganimiz. Bermayapti. Balonlari ham charm qo'y ekan, yaxshi balondan ekan. Oshanda bir odim gapingizga qo'shaveraman. Hech bunday baraka oldi. Tozami? Qulluq bo'lsin akam. 3552 ga 2006 baraka bo'ldi akalar. Toza ekan. Petnosi bor ekan bitta joyda. 118 ming yurgan o'rtoqlar. Ha. Zo'r o'pdi.
3550 ga 2006 118000 yurgan MX pozitsiyada. Balonlar charm ho, qimmat balondan o'kadar. Bitta joyda petnosi bor ekan. Mana, taglarini ham ko'rsatdim. Bosinglar gazini o'kalash. Meshul bo'pti bu. Bu ham sotilgan ekan o'rtoqlar, bilmay qoldim. Do'stlar 2009 yana bitta sizlarga Matiz'ni ko'rsatyapman. Bu ham Prastoy ekonomichnisidan. Kraska qanaqa shib? Tomdan pasi. Kaltagi yo'qmi? Oldi orqalar yaxshimi? Bu sitrlar pechata aka. Bo'lavera. Saradan qaytganmi? Saradan qaytgan balonlarimiz 13 tishlarini ko'ryapsizlar akalar. G'ajiman deb yotibdi. Xo'p, salonlarimiz, sideniyalar Spark sideniyasi, Linonum, Polik afshipkalar mana bunaqangi chiroyli qilib qo'ygan, eshiklarimiz, stoklarimiz, plexlar tortilgan hamda salonlari mana vatandoshlar. Ko'rishlar mumkin holat pataloglari va orqa tomon mana plex, plex ham yo'g'i bor do'stlar. Temir metan gaz balonlari hamda qozonlari do'stlar va o'ng tomondan ko'rinishi choklar. Chiqsonlarimiz mana sizlarga. Bu tomondan ko'rinish holatlari. Xo'p, aka qanaqa buni dokumentlarga javobmi? Aha. Qayerdiki o'zi bu? Ko'makka yo'rtoqlar. Bu mashinakimi? Yo boshqami? Shuni ko'rtoqlar, mana center zamok, penter zamok, ham yo'q, xullas divanoy bo'libdilar. Bo'laveradi. Motor, adavoy, korobka. Ham yo'qga javob. Mana do'stlar ko'ringlar, bu tomondan ana ko'rinishi holatlar. Pechkalar ishlaydi. Benzingachi? Benzin, gaz, bezatgaz. Narxi qancha aka? 4000 kami bor. Akalar, telefon qilasizlar. Variantga berasizmi? Barterichi? Barter ham yo'q. Bu yoq. Xaridor, a, dadizmi? Men xaridor deyman. Necha pul qildi bozor aka? 3500 beraman. 3500 qildi bermaysiz. Telefon nomeringiz? 904-99. Aha. 904-1341-99 kodi bilan akalar, telefon qilasizlar. Faqat naqdga gaplashaveramiz. Ha, biror oyga molim bor sotadigan mingini qo'yib beringsa, qo'yib beraverasizmi? Moli bor ekan, tayyor. Ketyapsizmi o'sha? Bo'ldi aka, xoh yo'limda sizga. Telefon qilasizlar akalar, pul kerak siroshni. Yili yangisidan 2017, uchastka o'yinlarga berilgan bu? Bilmaysizmi siz? O'zi kim o'shni? Ashda voyenniklarga buni o'rtoqlar leasing, foizsiz nima kreditga bergan. Xullas mana balonlarimiz ko'rinishi. Bu ham o'sha ekonomistlar o'rtoqlar. Bu mashinadan men minganman. 5.5 ta ichadi. Dalniyga yursanglar, mahalla xullas gaz qo'ymasan benzin yursanglar ham bo'laveradi. Buni gazi ham bor ekan mana. Tozami kraska? Toza. Yurgani qancha? 119000 yurgan kraska top toza do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga holati, ko'rinishi, stoklari, ichki holati endi yiliga yarashib o'rtoqlar qaraydi. 119000 yurgan. Holatlari behijolat, ichki salon, orqa tomon patologlari, ko'rinishlari. Pokiza mingan ekan va endi bo'lsa. Hozir orqasini ham ko'rsataman. Aka, texnik holat qanaqa buni? Qani, birat. Hamma yo'q. Javob ham yo'q ekan. Ochiq edi-kan, men kalit topdim. Temir metan 65 talik, orqa tomon pechat. Narxini bir qo'rqitmaydigan qilib aytingchi ekan. 5800 kami bor. Variantchi. Barterichi. Umid. 5 pastda bitadan bitmaydi. Nech pul qildi bozor? 53. Bermaysiz 53ga. Telefon nomeringiz aka? 91li. 669 0151 akalar aloqaga chiqamiz. Besto akam. Bes so'ragan birodarlarga 2010-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq do'stlar 13 yumshoq balon plexlar tortilgan holat ko'rinishi mana sizlar ko'rtoqlar. Kraska qanaqa? Oldi kapot chap tomon krilo. O'zlar haydab yurgan mashina. Holatlari do'stlar bu tomondan ko'rinishi. Mana sizlarga gaz, propan, akkumulyator, gidravlika, antifriz holatlar. Motorda rasxod bormi? Ozgina. Hadovi korobkalarichi? Zo'r. Yurishtirishga javobi? Dokumentingizda nomerlarni. Bo'laveradi mana. Pardachalari ham o'rtoqlar. Salon linonim qilamiz, poliki bor, eshik,
chiqib tushish joylari, ichki salon, bar, torpeda, mutomon patologlarimizning holatlari. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman deya. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Variantga berasizmi? Okan? Naqdmi faqat? Orqani ochingchi. Faqat naqdni gaplashamiz, o'zini egalaridan do'stlar. Telefon qilasizlar. Ana ko'rinishi mashinani. Bir juft kolonka. Mana hidi chiqadimi, chiqmaydimi aka salonga? 4.5 kolonka. Javobi? Narxini qancha deyapsiz? 4.5 kam bor. 4.5 kam bor. Variantchi. Barter. Boshqa-boshqa olasizmi? Qanaqa? Kiram, zaga chiqib qolsin, Nexia. Nexia kim? Bo'pti aka. Xullas o'rtoqlar, o'zimga pul kerak deyapti, mashina oladiganman, dehqonman. Haydab yurgan mashinam kattaroq qilmoqchiman, shuning uchun faqat naqdga gaplashamiz demoqda. Bo'lavering, Nexiasi borlar, bir telefon qilsa, barteri ham bormi? Holatiga qarab. Bozor nech pul qildi, aka, to'g'risini ayting. Bozor 38-39 qilyapti. Bermayapsiz. 4 deb pastda. Nomerni ayting. 91. Aha. 495 72 26. Bo'lavering aka, bozorlar bersin. Yusufta Mahmudjon desalar chiqadi. Hop do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Betadan light classni bosib qo'yinglar jigarlar. 2009 60% kraskasi bor akalar. Son strambler motor. Ana sizlarga Nexia 2 stalnoy svetda. Balonlarini so'raganlarga сразу o'rtoqlar 14 razmer balon akalar, ko'ringlar holatini. Hop, oldi tomon ko'rinishlari. Gidravlika, antispress, podravniklari. Choklarning ko'rinish holatlari. Motor xadavoy, korobkalarga tiniq aka. Dokumentlarga javob. Xo'p, usitri o'zinikimi? Usitri o'ziniki o'rtoqlar, ustidagi graskasini sevib qo'ygan xolos demoqda mana. Ko'rishlari mumkin holatlarini, podravniklari, ko'rinishlari va avtomashina bu tomondan mana agar balonlari holatlari. Hamda hurmatli do'stlar, ichki salonlarimiz. Linonim polik, salonlarimiz Lux, hafchiplari ko'ryapsizlar, chexol, torpeda, ichki holat, bar. Orqa tomon patologlarimiz ko'rinishi holati. Temir metan. Orqani ham bosib qo'ying aka. Qayerdiki mashina aka, mashina? Qo'qonning mashinasi akalar, bexijolat mesniy mashina kelib ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Va vatandoshlar, ko'ringlar, bu tomondan choklari. Gazlari metan temir, bu tomon chok qismlari va pollar ukam deganlarga mana sizlarga. Pollarning holatlari, zapas balonlar, choklari. Narx qancha aka? 4600 so'rayapti. 4600 kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Barteri qanaqa? Bo'laveradi, qanaqa barteri? Barter bo'laveradi, variantga kelisha olmaymiz. 4600 so'rayapti kam. Bozor qilmadimi? Yo'q, endi. Nomerni ayting. 90550-66-07. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 4600 uka jonim kami bor, faqat naqdga deyapti. Telefon qilasizlar aka. Nexia 2 stalnoy svetda. Mana endi kraskalari bor, tekshirtirib, chiroyli qilib olaverasizlar aka, telefon qo'yinglar. 2009 polni asvijit bo'lgan o'rtoqlar 680 ming yurgan yana bitta qop qorasizlarga Nexia 2 mana ko'ringlar. Motorlar so'z gibrid, konditsioneri bor. Mashina turish aka, mana holatlari. Aka, oldi orqa sitrlari qanaqa mashina? Bus butuni ha, javob. Javob, ABS tormoz. Oldi orqa bus butuni o'rtoqlar, qan ABS tormozi bor. Yo'g'i? Moslashtirilgan 700 dollarga qiyin. Yo'g'i? ABS tormozlar moslashtirilgan 700 dollarga qiyin ekan. Xo'p, yo'qdan yo'qgacha rasi o'ti yo'q. Yo'q. Qayerdagi mashina ekan? Tayyor mashina, olinadi. Qo'qonda o'zinikimi? Ha. Javob, tayyor olinadi, miniladi. Salonga keladigan bo'lsanglar, Lux salon. Mana past tomon ko'rinish holatlari, ichki holat, stoykalarning ko'rinishi, sjeniya, bar, torpeda. Va bu tomondan holatlari, patologlarimizni ko'rinishi, mana sizlarga do'stlar, stoykalarning holati. Tomlarning ham ko'rinishlari. Chiroyli qilib ukam deyapti, telefon qilaverasizlar. Hozir aka, mana ko'rinishlari, chiqib tushish joylari. Bosvoring. Xo'p, orqa tomon bagajlar akalar, mana choklarini ko'ringlar, zapas balon, kalpay, malpay, xullas akalar mana. Narxini nech pul deyapsiz aka? 5900 dan o'tib beramiz. Variantga berasiz. Variantga kelishamiz. Tanchmisiz aka? Assalomu alaykum. Nechta pul borga berasiz variantga? Kim emi o'sha qo'yganini kelishib olamiz.
Kol da ehtiyat kılın. 1500 naht koyan variant kıberi indi saçı kısa müddet ki bu seyin. Akeler, 1000 dolar geç okem? Dostlar, mana sizlarga 1500 puli bor ekan, variantga gaplashamiz deyapti. Telefon qilib olib ketaverasiz aka. Bo'laveradi. Aka, bozor qildimi bir naqdga? Mancha beraman uka jonni. Hali ko'rmadi. 53 50 dollar bir bitami shuni atrofida? Yo'q, bitmaydi. Telefon nomerini ayting. 99 li. 535. 56 78. 1500 puli borga. 2000 puli borga akalar variantga olib ketaveradi ukam deyapti. Naqdga ham o'xshamasiz gaplashamiz demoqda. Mana qop qoragini Nexia 2 akalar. Telefon qilinglar akalar. Sog' bo'ling akam. Kraskachi. Ha? Top toza. Mana akalar Nexia 1ni kraskasi tozasidan zakaz qilib so'raganlarga 2008 akalar. Stalnoy svetda 14 razmer balon, espero kalpalar taqib qo'ygan, orqaga plexar o'rtavor, labovoylar, oynaklar, xullas hammasi cho'tki ukam deyapti. Motorlarimiz tramblyor motor, podraniklarning ko'rinishlari akalar holati. Benzin shakli ko'zyam aka. Yurgani qancha? 73 000. O'zini haloli. Tekshirtirib olish uchun. Gap yo'q. 73 000 yurgan o'zini haloli. Oldi orqa pechat, gidralikalari bor, tekshirtirib olish uchun. Balonlarimiz do'stlar, kalpaylari va avtomashinaning onasilarga ichki salonlari. Linonum Pollux Genia Chihon Bar Torpedo sidiniyani ko'ryapsizlar, Espero sidiniya, ichki holat pataloglari mana. Do'stlar, mana bunaqangi, mana plexlar tortirilgan. Chiqib tushish joylari, ichki salonlarning holati, pataloglari. Va hurmatli do'stlar, plex orqa tomon daje salonni mana servisning knichkalarigacha turibdi. Ko'raverasizlar. Hurmatli vatandoshlar. Oh, akalar, orqa tomonlari qaranglar. Zapas balon, pollari o'tayla go'zal. Yoq tusyalagudek qilib, cho'tki qilib olib chiqqan. Narxini nech pul deyapsiz endi aka buni? 8000 kami bor. Variant kelasizmi? Mashinada hozir kamchilik yo'g'ash o'turishda, bitta gaz qo'yish kerak ekan-da endi. Bo'lmasa benzinda yuraveradi. 8000 deyapsiz. Bo'laveradi aka, variantgacha variant. Parterichi. Bozor qildimi buni? 72 qildi, bermadingiz. Telefon nomerini ayting. 90lik. 307. 307. 79 69. Aka bozoringiz bersin. 2009. Kraska qanaqa aka? Kapotida qanaqa? Yurganichi. Yurgani qaragan yo'q. Qanchami? 900 mingmi, 600 mingmi? 200 ming, 300 ming. Do'stlar, Bru 5 motor, ko'ryapsizlar, gidravlikasi bor. Podravniklari holati endi yelaga yarasha mashina. Bu sitrga o'zlar bahosini berasizlar. Nima deyapti sitr o'rtoqlar? Va bu tomondan ko'rinishi, holatlari, gazlari bor. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Vatandoshlar, mana sizlarga balonlari, ko'rinishi, kalpaylari. Motor korobkasi zo'r, bexijolat. Hamda avtomashina, aka, Linonum, Pollux. Eshiklarimiz afshipka, salonlar luk, sidenchi xol, bar, torpedo, ichki salon holatlari, pataloglarini ham ko'ryapsizlar holatini. Xo'p, xudo xolasi ukam pulini chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Bu tomonlari ham mana sizlarga holati. O'sha kraskasi nimada? Mana do'stlar. Temir metan. Aha. Mana bagajlari butun. Aka, bizni obunachilar kelishtirib bermasangiz bo'lmaydi bu. Xabar bo'lib qolsa, nech pul deyapsiz buni, aka? Variant kelib berasiz. Mana do'stlar. Bir oyga. Necha puli borga? Farqi yo'q pulini. Bir oyda bersa. 0 dan bering. Bo'laveradi. Bir oyda bersa farqi yo'q. 1 so'm pulsiz. 0 dan. Bir oyda bersa farqi yo'q. Bir oyda berish kerak. 5 ta oling aka. Bir oyda akalar 1 so'm pulsiz. Mana sizdan urug'ligi olish kerak. Haykal o'rnatish kerak sizga. Bo'laveradi aka. Shuni necha pulga berasiz? 1 so'm pulsiz 1 oyga. 4,5 mingdan ozgina tushib berasiz. Hozir naqdgacha necha pulga berasiz? 37 gami? 42 ga beraman. 42 ga. Do'stlar, 0 dan bersa 1 oyda berishga 4500 kami bor. Hozir shtil sanaganga 4200 ga berib yuboraman ukam demoqda. Bo'laveradi aka, telefon nomeringizni ayting. 99 lik. 81 1090. Nechchi? 481 1090. 481 1094. Do'stlar, bemalol telefon qilasizlar. Bunaqasi sensatsiya kamdan kam bo'ladi akamiz o'zidan. 1 so'm pulsiz 1 oyga. Ha, pul zaril. Qimorvoz birat.
Şüp kaydız mı bitti başlanan pulunu? Haa, kamera koynaş gelir aşın için. Kımardı okem. Ulasa kadar alakaya çıkarmız. Bir kıca telefon klaslar, üke canım deyaptı. Alakaya çıkıp opket uğradı. Bunusu dostlar 2009 gibrit motor, gidravlikası bor. Anaslarga padravniklarının korunuşu, holatları. Akar koruşlar mümkün bu tamamdan. Holatları, gazlar ornatılgan. Akar motor, hadavoy, karopkalar kanaka. Zor. Yürüştürüşlerge cevap. Kraskaçı? Yok kraskaçı. Toza mı? Petno rıhtof kaçı? Petno ana iş kitpasında iki cüveyde ağada bağada petno var. Petno var xolos. Yürgenin ayet koyun. Yürgenin 430 bin oldu mu yürgen? 430 bin? Kendin şimdi de 430 bin begenden gözün yürgeni bulardı. Ve dostlar bana xolatı, çokları, utamanlar, xolos, oldorqa, usitirler, peçat, görünüp durdum. Benzin, gaz yürü uğradı. Peçkeler işleydim haki? Peçkeler işleydi, muamma yemez. Balonlarda hakkız koyma yaptı leken. Balonluca ye bitirip siz. Bir şey hala. Ana dostlar, içki salon luks, linonum, polik, tarpeda, çihol, pihol. Orkan basıp koyun eken. Paski kısımlarının korunuş kalatlar eken. İçki salonlar ve manaslarga pataloglarımız. Plex, plex, şaşlıma yakuru bir atıp takeler, idilere. Hop, hani çökem. Yes. Sim sim. Böyle temir metan gaz balon hem de çoklarımız. Zapas balon, polları, damkratı, kuluçu hem de butum ondan korunuşu. Holatları. Neç buldu yap sen deki narkını? 6000. 6000 kamı bor. Variantke birası mı? Barterçi. Barter kılı uğramız variantke vermeyiz. Naksana gengi 52'de beli sınmaganı bor. Yok yok yok. Ümidi mi? Kürpan orası son birisi. Kürpan orası. Köske yolda mı da tozalı? Numer dahti. 90'lık. 90'lık. 566. 566. 78. 78, 87. Sağ bölün, bazar izbersin. Ukem, eskilerden kursatıp cöngeteydin. Bir yengilerden, bir jirnilerden kursatıp şirası borlardan egenler. Gemen dostlar. Yeli yenge 2014 bulaslar. Neksikler 2016 geçe çıkan orta var. Menselerde 14'ünü kursatı yapın. Oppo'dan bugün de hem gibrit motor plus kondisyoneri bor odan dostlar. Kurup hazır bahasını berasizlar. Qadramliklari mana dostlar, gazlar o'rnatilgan, kondisyoner, mashina bez gidravlika. Kraska? Kraskasi mana shu bitta qanotida bor aka. Mana yerda. Ichiga o'tmaganmi, usitir yechilmaganmi aka? Yechilmagan. Usitir yechilmagan, ichiga o'tmagan balonlarimizni ko'ringlar. Yurgani qancha? 240 ming. Motor, hadavoy, korobka. Javob zo'r aka, xudo xolasa, motor, hadavoy, korobkalari va mana balonlarimizni ko'rinish holatlari. Hamda avtomashina, favoritinglari, ichki salonlari, linonum, eshiklarimiz, salonlar polni afshipga ko'tarib tushirgich holatlari, patolog orqa tomon ko'rinishlari. Va vatandoshlarim, bu tomondan mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, holat, patologlar, bexijolat. Mana bunaqangi pardalar o'rtavor. Pollari, zapas balon pol ko'rinishlari. Yaxshi. Choklari, metallari bor, temir metal. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 6500 kamini qilib berasiz. Variantga berasiz. Bank qilib beraman. Bank qilib berasiz. Barterichi barteri. Barteri ham qilaveramiz, bank ham gaplashaveramiz aka. Bankash 3000, 4000 atrofida puli bo'lsa chiqib qoladi. Bozor qildim aka bir. Nech pul qildi bozor aka? Bozor qilyapti, 6000 qildi. Yurgani qancha dedingiz buni? 240 ming. 240 ming. Aldığını pastaç? Yok, tipası da. Nömerden? 94'lik. 654. 49.00. Valla, gel bazı arayız versin. Sağ olun. Telefon kılıp hop getemiz cigerler. Dostlar, yana bitti. Stanley Svet'te 2010. Kraske kanı kaşıp? 2-3'te joyda bor kraske. Aldor kaç aldor kusitirler? Haki? Kusitirler uzun iki. Geçilmeken haki? Ya geçilip koyulgen mi? Bana dostlar. Üsküdürler almışmagen. Bro 6 motor. Gidravlikası yok biz gidravlika. Padranikları. Çoklarını korup durupsalar halatını. Gazları. Bu tam ondan korunuşu. Çok kısımlarının halatları. Para belki kaç çeki? 340. Aha. Motor. Hadavoylar. Huda olası zor. Dokumenti. Nima hujjat bo'lsa hammasiga javob agar qilib beraveramiz. Va mana balonlarimiz, charm qum, qalpoylari, avtomashinaning salonlari do'stlar. Mana bunaqangi
ko'rinishlari, chexol, torpeda, magnitofon, orqa tomon, patologlar. Ko'rish mumkin stokalarning holatlari. Bexijolat ukam deyapti. Va do'stlar, mana Plex, Malex chiqib tushish joylari, ichki salon holat patologlari. Bo'laveradi. Yaxshi. Balonlarimiz ham mana do'stlar, ko'rinishi. Hamda avtomashina temir metan, zapas balon pollari. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 5200 deyapti, tushib beraman. 5200 tushib beramiz. Variant, variant. Barteriga gaplashamizmi? 8-10 gaplashamiz. Naqdga 44 ga bitadi mashina. O'shanga qo'shsa bitadi. Nomerda ayting. 88 li. 661. 63. 63. 60.03. 60.03. Do'stlar, telefon qilinglar. 5200 deydi, 44 qildim. Ustiga jinda yursa ekan beradi mana demoqda mana. 16 motor. Xo'p, jigarlar. Yangisidan mana sizlarga 16 konditsioner salon luksa. Eng vishchi o'rtoqlar poyezdasidan full variantidan 16 luks konditsioner yil ham o'rtoqlar yangi 2016. Shunaqa 2016 ekan. Kraska qanaqa ekan? Top toza 16-yil kraskasi, gazlari bor do'stlar. Gidravlika antibriz konditsioner va bu tomondan ko'rinish holatlari, choklari. Sizlarga balonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Yurganiga qancha? 200 ming. Motor, xadavoy, korobka. Qaroq qaytsa tashlab ketishadi. Eshitdinglar aka. G'aran desa, tiriq desa tashlab ketaverasizlar. Mana salonlarimiz polni full, rullar Lacetti rul. Ichki salon, bar, orqa tomon, patolog ko'rinishlari. Polini ham hozir ko'rsataman. Dokumentiga javob aka. 100% javob. 100% javob. Plex, Lex, tonirovka ham yo'q qilingan aka. Mashinaga 100% javob, dokumentga 100% javob. Temir metan, o'ng tomon choklari, agar chap tomon ko'rinishlari, pollar ukam deganlarga zapas balon mana holatlar. Boy aka narxi qancha? 7800 kam bor. Assalomu alaykum. Chamay. Qanday sekasiz? Bo'lyaptimi? Nima deysiz endi o'bilasiz? Bitta qoldiringmi? Hamma kanalingizni ko'raman-da. Rahmat. Lekin ololmayapman. Shunisi bor. Aka, mashina olish qiyin-da. Shaxsan o'zim ham 3 hafta yurib zo'r qoldim aka mashina. Ololmayapman. Qalay ishlar? Rahmat. Rahmat aka. Arzon, manjon arzon, to'rsin. Manjon arzon-da. Arzon-a. Manjonga boraman. Ko'ryapsiz. Ha, yaxshi ham kuni boring, juma kuni boraymiz. Bittasi jiz dedi. Ha, o'shani tortib qolsak tortib qol. Bo'lmasa qaysi kun dediz? Yakshanba. Yakshanba kuni Xudo xolos Sanjonda ko'rishamiz. Bo'ldi. Sog' bo'ling, ishlarga omad. Sog' bo'ling. Xo'p. Xullas o'rtoq 2016 7800 kam bor. Variant barter tushib. Variant. Kapital bank. Bank qilib beramiz kapitala. Eng kami nech pul bo'lish kerak? 3000 pul bo'lsa yetadi. 3000 pul bo'lsa qolganini bank chiqarib beraveradi, bo'laveradi. Mokrizga qiziqqanlarga mana Mokrizdan zakaz qilganlar ham bor edi-chi. Bu ham 16 luks konditsioner. 2016 bu ham gap yo'q akalar, mana. Gidravlika antipress hamma yo'g'i bor, full variant. Kraska qanaqa? Bo'lsin. Top toza. Yurganicha aka buni. 154 ming. 154 ming yurgan. Xohlay mo'kli mana, xohlay mana oq donaman deganlarga oqi bor. Xo'p, javob aka, bunga ham. Bor. Do'stlar, bunga ham javob hamma yo'g'i. Bexijolat yurishtirishlarga ukam deyapti. Dokumentlarga ham mushning yeli yangisidan zakaz qilganlarga hamda salonlarini ukam deganlarga mana salonlari, Jinya, ichki salon, orqa tomon, patologlarimizning holati, plexlar tortilgan vatandoshlar va bu tomondan sizlarga holat ko'rinishlari, patologlari, yaxshi plexlari. Bu tomondan hurmatli vatandoshlar, orqa tomonga o'sha nimalar spoilerlar bor. Boy aka, buni narxi necha pul deyapsiz? 7700 kami bor mana choklari, temir metan bu tomondan ko'rinishi. Naqdiga 7 ni pastga berasizmi? 71 qilishni bermadingiz. Oqni nech pul qildi? 1 xil. Ikkosini ham 1 xil qildi. Bermadinglar. Bo'laveradi. Bu ham do'stlar kapital bankdan chiqadi. 3000 puli borga va bank 3000 puli borga bank. Barter qilib bersanglar kerak-a? Bo'laveradi. Barter devoga bo'laveradi. Buni yili nechchi? 15. Bu do'stlar 2015. Ana ideallarini ko'rsatyapman sizlarga. Balonlarimizning holati do'stlar hamda avtomashinaning. Ana 16 bu ham luks konditsioner. Tozami? Yurganichi? 172 ming petnolar bor eshigida jitcha o'rtoqlar. Shunda petnolar. Bu bo'ldi aka. Bu
Yürüştürüşge cevap he? Dokumentçi. Dokumentlerge, moşin ortalar, kurastlar halatını. Ve salonlarımız meneslerge. Salonlar, hop, içki salon, butamondan korunmuş halatları. Yakşı. Polları, orka tamamen korunmuşlar. Böyle uğrar. Hop, hürmetli dostlar. Bunun arkını kaç edi yapsa ki? 7600. Ne çıpır kıldı bazar bunu? Hımalı. 2015 7600 2016 7700 2016 7800'e kadar uçulasın diyeyim 3000 pulu borga vatandaşlar. Bank biramiz Kapital Bank o 2 yıl 3 yıl ketoradı. Hamda barter yolları bor. Naqd kakalar bermaganini aytib bemalol murojaat qilasizlar. Boy aka telefon nomeringiz? Nechili? 90 306 60 18. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Oqi eng full variantidan do'stlar. Yili ham yangi, yurgani ham unchalik ko'p emas. Lux konditsioner 4-pasida borchilarim bo'lar full varianti. Mokrisi xuddi shunaqa sostayaniyada, bu ham full variant. 2015 oqi, bu ham full variant. 15, 16, 17 aka. Konditsioner hamma yo'g'i bor, kelaverasan. Do'stlar, video oxirida bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qo'qon mashina bozori mana sizlarga. Polni mashinalar terilib yotibdi aka. Kelaverasizlar.